Bibilar yo'q hozir, hamma Zaynab. Kumush bibini qarang, qanaqa ayol bo'lgan ekan deyman, ey. A? Qodiriy bobomiz ham fantastik asar yozgan ekan o'tgan kunlarda. Otabek ikkinchi xotinga uylanayotganini eshitgan Kumush ko'zida yosh bilan Otabekni oldiga kirib keladi. Otabek kitob o'qib o'tirgan bo'ladi. Ko'rganmisizlar? O'xshatib beraman. Fuzuli yaxshi kitob. Men ham yolg'iz qolgan kezlarimda shu kitobdan aslo boshimni ko'tara olmas edim. Qarang, Fuzuliydan gap boshlayapti. Ikkinchi xotinga uylanayotgan eriga. Demasdan. Opalar, mana bunaqa Fuzuliydan gaplashsam bo'lar ekan. Otabek kumush ko'zlarida yosh ko'radida aytadi. Yig'ladingizmi deydi. Ha? Yig'lamasinammi Otabek aka? O'zi buyog'ini ikkita qilib qo'yapsiz u. Shunda ham Kumush yig'ladim desam erimni ko'ynagi kelmasin deydi-da, ko'zlarim o'zi shunaqa deydi. Shunda Otabek aytadi, ota-ona roziligini bir tomchi ko'z yoshingizga arzitdimmi deydi. Kumush roziman deydi. Qarang, ikkinchi xotinga qanaqa laq o'tib ketilgan, qanaqa laq. Bilinmaydi ham o'sha yerda kinoda shunaqa joyi borligini. Hozirgi ayollar, opa singillarim, Kumushdan qayeringlar kam? Qayeringlar kam? Bir og'iz aytinglar, bir og'iz. Begim, men bir o'zim sizni ko'nglingizni ovlashga ojizmen. Lozim topsangiz yana bir kishiga uylaningiz. Denglar. Liboy erkak aytadi, yo'q, yo'q jonginam, men sizga bo'lgan muhabbatimni o'zga ayol bilan alishmasmen deydi. Lekin agar sizga yengillik bo'lsa, qo'lingizdan ishingizni olsa, o'zim uchun emas, siz uchun rozimen. Rozisizmi? Rozimen. Mana rozisiz. Hazilni ham tushunmaydi. O'tgan kunlar siz qo'rsangiz, baring ishingizga baring.